Assalomu alaykum, hurmatli va aziz yurtdoshlar. Men Azimjon Tursunqulov, Akfa Medline klinikasi bosh direktoriman. Bugun sizlar bilan klinikamiz hayotidagi muhim bir yangilik bilan bo'lishmoqchimiz. Hammamizga ma'lumki, dunyoning eng yetakchi klinikalari bu universitet klinikalari hisoblanadi. Sababi ushbu klinikalarda har doim ilmiy izlanishlar, ilmiy tadqiqotlar va albatta tibbiyotdagi eng yangi va eng oxirgi yuqori texnologik amaliyotlar ushbu klinikalarda amaliyotga tatbiq qilinadi. Shu yo'sinda ta'kidlab o'tishimiz joizki, Akfa Medline klinikasining jamoasi ham bir qancha xalqaro multisenter ilmiy izlanishlarda qatnashib kelmoqda va ushbu izlanishlar natijalarini xalqaro anjumanlarda va xalqaro indeksi yuqori bo'lgan jurnallarda e'lon qilib kelmoqda. Bu yildan e'tiboran bizning klinikamiz Central Asian University universitetining klinik bazasiga aylandi va klinikamiz jamoasi ushbu universitetning 5-yil talabalari uchun klinik fanlardan dars bera boshlashdi. Shularni inobatga olgan holda biz klinikamizda rebranding o'tkazishga qaror qildik va klinikamiz Akfa Medline ko'p tarmoqli tibbiyot markazidan Akfa Medline universitet klinikasiga aylantirildi. Ushbu rebranding jamoamiz professorlari, jamoamiz shifokorlari va jamoamiz xodimlari uchun bizga yanada yangi kuch va qanot bag'ishlaydi. Ya'ni bu bizga oldimizda faqatgina yuksak maqsadlarni qo'yishni, ilm va fan sohasida, tibbiyot sohasida eng yangi va eng oxirgi texnologiyalarni klinikamizda tatbiq etish uchun doimiy tarzda harakat qilishimiz va o'z ustimizda ishlashimizga biz uchun bu yangi bir qanot bag'ishlaydi. Va albatta buning natijasida bizning klinikamiz, bizning jamoamiz tomonidan ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatlar sifati yana ham yuqori darajaga ko'tariladi degan umiddamiz. Akfa Medline universitet klinikasi jamoasi har doim sizning xizmatingizda va sizni mushkulingizni oson qilishga va sizni dardingizga darmon bo'lishga bizning jamoamiz har doim tayyor.